Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Men sizlar bilan kelajak invest kanal admini Omonulloh Hamidullayev. Bugungi videorolikimizda sizlarga zamonaviy loyihalarimizdan birini taqdim etamiz. Jami o'lchamlari 22 ga 20 bo'lgan, jami xonalari esa 6 xonadan iborat bo'lgan uy loyihamiz sizlarga taqdim etamiz. Xudo xolasa videoning oxirigacha ko'rsangiz, batafsil sizlarga tushuntirib beramiz. Sizlarni ko'p kuttirmagan holatda videomizni boshladik. Uyimizni loyihasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, ko'rib turganlaringizdek, ko'cha tomonimiz 22:30 ni tashkil etadi. Bu yerda zakazchi bizga 20:30 berganlar uchun shunaqa 20:30, agar sizda yeringiz 20 metr bo'lsa, unga ham bemalol moslashtirsa bo'ladi. Uzunligiga esa 20:10 ni tashkil etadi. Bu yerda ham bemalol 20 metrga ham qisqartirsa bo'ladi, chunki orqada navis hisobiga biz bemalol uyimizni kengaytirish yoki qisqartirishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerda darvozaxonamiz bir tomonga joylashtirilgan. Ko'rib turganingizdek, darvozaxonadan shuna kirganimizda uyimizda ikkita erker joylashtirilgan. Ya'ni bu uyimiz ham koridorli hisoblanadi. Koridorimizning foydasini aytib o'tganimizdek, hozirgi issiq kunlarda ichkari sovuq bo'ladi, qishda esa issiq bo'ladi naborot. Ya'ni tashqaridagi havoni ichkariga olib kirmaydi. Shuni ushlab berib turish uchun ko'pchilik koridor qilyapti hozirgi kunda. Bu yerda zakazchigimiz bitta koridordan kirib hamma uyga kiradigan eshik qildilar, ya'ni bitta koridor uy aylanib chiqqan. Xohlovchilar buni bo'lsa ham bo'ladi. Xo'p, erkarimizdan shuna kirganimizda chap tomonimizda bitta mehmonxona joylashtirilgan, katta, bemalol ko'pchilik sig'adi. Undan keyingi xonamiz esa bitta yotoqxonamiz bor, bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Undan keyingi xonamiz esa ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, ichida dush sanuzel bilan. Keyin esa bitta garderob joylashtirilgan, ya'ni koridorimizga bitta garderob joylashtirilgan. U garderobingiz xohlovchilar obshiy dush sanuzel sifatida foydalansa ham bo'ladi. Keyingi xonamiz esa yana bitta ota-ona uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz, ichida dush sanuzel bilan. Keyin yana bitta qo'shimcha xona qilingan, bu yerda ham bolalar yotoqxona sifatida foydalansa yoki boshqa maqsadda foydalansangiz ham bo'ladi. Undan keyin esa oshxonamiz bor. Oshxonamizda ham ovqatlanish, ham ovqat tayyorlash uchun mo'ljallangan kattagina oshxona tashilgan. Oshxonamizdan chiqib turib, sirasi chap tomondan bemalol tashqariga navesga chiqib ketsa ham bo'ladi, ya'ni yozuv oshxonamiz tomonga chiqib ketsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam sinxron ravishda joylashtirilgan erkerimiz orqali ham chiqib ketsangiz bo'ladi. Ikkita erkerni juda chiroyli ko'rinishda joylashtirganmiz. Xudo xolasa 3D modelga o'tganimizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Juda chiroyli chiqqan. Landshaftga ham juda e'tibor berilgan. Xudo xolasa hovlimiz ham juda chiroyli ko'rkam chiqqan. Ko'rib turganlaringiz, jami xonalar 6 xonadan iborat, ya'ni 2 detski spalni, 2 ota-ona uchun mo'ljallangan yotoqxona, 1 oshxona, 1 mehmonxonada va 3 sanuzel joylashtirilgan, ya'ni obshiy dush sanuzel 3 joylashtirilgan desam bo'ladi. Xohlovchilar garderob qilishi ham mumkin. Qani bo'lmasam do'stlar, endi 3D modellar bilan tanishtirib chiqamiz. Mana do'stlar, uyimizni 3D modeli bilan tanishtirib chiqadigan bo'lsa, bu ko'cha tomonimiz. Ko'cha tomonimiz ham juda chiroyli chiqqan, ya'ni fasadga ham juda e'tibor berganmiz. Ko'rib turganlaringizdek, fasad ham o'ta chiroyli chiqqan. Keyingi fotosuratimizda mana to'g'ridan ko'rinishi ham juda uyimizni tom qismi ham o'ziga yarashgan hisobda chiqarganmiz. Ko'rgan bo'lsalaring, mana darvozalarimizga ham xohlovchilar bo'lsa, masalan, darvozachiga ham shunaqa zakaz qilsangiz, mana shu ko'rinishda xohlasa darvozachilar ham bundan ham zo'r qilib yasab berishadi. Ko'rgan bo'lsalaring, uyimizni ortiqcha haligi nima deydi, so'z ojiz, chunki travertin qismi hamma narsasi tayyor fasadda chiqarib berganmiz. Keyingi fotosuratimizda ham ko'rib turganlaringizdek ko'cha tomonimiz, keyingi fotosuratimizda esa hovlimiz ichki tomonlari, ko'rib turganlaringizdek ichki tomoni ham juda chiroyli, erkinlarimizni ko'rishingiz mumkin. Erkinlarimizdan juda chiroyli ko'rinishda chiqqan, ko'rib turganlaringizdek. Keyingi fotosuratimizda mana bu tomondan ko'rinishi, darvozadan kirish qismimizni ko'rinishlari, hovlimizning landshaftiga ham juda e'tibor berilgan. Ko'rib turganlaringizdek, landshaft ham juda chiroyli, zelenoy zona deyiladi. Qarab turganlaringizdek, juda chiroyli ko'rinishda tayyorlangan. Agar sizga mana shunaqa uy loyihalari kerak bo'lsa, xudo xolasa ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin va albatta Telegram opsiyasida qoldiramiz. Bemalol u yerdan o'tib ham murojaat qilishingiz mumkin. Mana do'stlar, uyimizni loyihasini sizlarga tanishtirib o'tdik. Agar sizga shu loyihamiz yoqqan bo'lsa, ekrandagi raqamlarimizga murojaat qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam boshqa uy loyihasi kerak bo'lsa ham bizga murojaat qilsangiz, biz siz xohlagan ko'rinishda uy loyihani siz xohlagan ko'rinishda tayyorlab berishimiz mumkin. Kanalimizda yangilar bo'lsa, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Videomizni shaytigacha ko'rganlar uchun katta rahmat. Bittadan like bosishni unutmang do'stlar. Savollar bo'lsa, albatta kommentariya yozib qoldirsangiz, biz sizlarga javob beramiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar, sog' va omon bo'ling.